Assalomu alaykum kuzatuvchilar hamda kanalimiz obunachilarim. Jarayonlarimiz davom etmoqda. Mana bugun chiqaradigan videomiz Kaliforniya qizilyomg'ir chuvalchanglarini tayyor bo'lgan biogomuslardan qay holatda ajratib olamiz. Shu to'g'risida qisqacha video qilib o'tamiz. Videoni mana shu ikkita bioreaktor misolida stakovkalarimizga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Birinchi holatda mana tayyor bo'lgan biogomuslarimiz Kaliforniya qizilyomg'ir chuvalchanglari oddiy molni go'ngini shunday granula holatiga keltirib tashlagan. Bu videoni 2026-yil avgust oyida video qilyapmiz. Birinchi qiladigan ishlarimizdan biri stakovkalarimizga ajratib olish uchun go'ng holatini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Go'ng mana shu holatda 3-4 oydan o'tgan molni go'ngi bo'lsa juda foydali bo'ladi. Chunki unda chiltalik holati yo'q, ya'ni svej holatda bo'lmaydi. Buni birinchi navbatda yaxshilab bir suv bilan 15-20 minut davomida yaxshilab yuvilganda yon atroflariga zardoblar chiqib ketgandan keyin sal sergitib olamiz. Bir kun yarim kun tursa joyida sergib qoladi. Sergib qolgandan keyin bizga eng kerakli bo'ladigani mana shunday oddiy piyozning setkasi. Kattaklari mayda-mayda bo'lsa ham bo'ladi, katta-katta bo'lsa ham bo'ladi. Hozir bizda bori shu. Mana mayda-mayda bo'lsa ham ziyon qilmaydi. Shu setkaga shu go'nglarimizni mana shunday qilib sovolamiz. Sovagandan keyin, ya'ni tikka qilib solganda yon atroflariga semirib chiqadi. Shunda setkani yotqizib, ustidan bir ikki yaxshilab bosganda qalinligi mana shunday 7 santimetrdan 10 santimetrgacha qalinlikda bo'ladi. Shu setkani xohlasa shu videoning davomiyligini bir qator kuzatib olsangiz, qay holatda qo'yganimiz hamda chuvalchanglar qay holatda shu setkadagi go'nglarga o'tgandan keyingi holatini ham stakovkalarimizga bir qator ko'rsatib boramiz. Shu ko'rib turgan go'ngni shu holatida ham solib chuvalchanglarni bemalol ajratib olsa ham bo'ladi. Lekin mana bu usuldan foydalansangiz chuvalchanglar ajralgandan keyin ham, ya'ni yangi go'ngga o'tgandan keyin ham uni olib yangi joylarga o'tkazish juda osonroq bo'ladi hamda tayyor bo'lgan biogomuslarga oddiy molni go'nglari aralashmagan holatida sifatli bo'lgan biogomuslar chiqadi. Keyingi jarayonida reaktorning ustini ko'rib turibsiz. Bir qator boyagi ko'rsatgan setkadagi molni go'nglari bilan qoplama qilib chiqdik. Oralarini ko'rayotgan bo'lsangiz, barchasi yopiq. Mana shu holatda Xudo xohlasa 5 kun davomida kuniga 2 mahaldan suv berib borsak, qopni ichidagi chuvalchanglarning oziqasi chirish holatiga keladi. Shunda chuvalchanglar bir qator yangi go'nglarga o'tib moslashib boradi. Uni ham Xudo xohlasa videoning davomiyligida o'tgandan keyingi o'tayotgan jarayonlarni bir qator stakovkalarimizga ko'rsatib boramiz. Jarayonlarimiz davom etmoqda. Kaliforniya qizilyomg'ir chuvalchanglarini tayyor bo'lgan biogomuslardan ajratib olish uchun bu bioreaktorlarimizga ro'ppa-rosa bugun 4-kuni kuniga 2 mahaldan suv berib, hozir chuvalchanglarni qopdagi oziqalarga o'tayotgan jarayonni stakovkalarimizga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana shunday aktiv holatdagi
chuvalchanglar yangi oziqalarga o'tib bormoqda. Mana shu holatda 5 kun davomida suv beramiz, kuniga 2 mahaldan. Shunda tayyor bo'lgan Biogumstak Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari yangi oziqalarga o'tib oladi. Buning foydali tarafi, ustiga somon ham yopish shart emas, ko'rib turibsiz. Tepa holati o'ziga soya vazifasini bajaradi. Hamda mol go'nglari tayyor bo'lgan biogumslarga aralashib ketmaydi. Tayyor bo'lgan biogumslarimiz shunday granula holatida. Shogirdlarimizga tavsiyamiz. Xuddi mana shunday ham chuvalchanglarni tayyor bo'lgan biogumslardan ajratib olsangiz bo'ladi. Bir qator chuvalchanglarni chiqayotgan holatini zakovkalarimizga ko'rsatib o'tdik. Mana shu holatda bizni ish jarayonlarimiz davom etmoqda.